Bugün anam ne tug'ilgan kuni Ona canım ne tug'ilgan kuni Meni dunyoga keltirgan aziz Mehribonim ne tug'ilgan kuni Oilamizning go'zal mezboni O'g'ilu qizlarning arom ijoni Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz 4-8 mahallasiga Pastqo'rg'on tumaniga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Qo'ysuntosh onamizni tabarruk 65 yoshlardan tabriklaymiz. Birinchi galda turmush o'rtoqlari Ismatulla akam nomlaridan o'g'illari Toshkentdan Ortiqjon akamlar, shu yerdan Vohidjon akam, Zarifjon akamlar, qizlari Fatima Zuhra opamlar va kelinlar Nabiralar nomlaridan birgalikda xursand qilamiz. Boshlaymiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, hurmatli qadri baland qadrdonlar barchangizga xayrli kun barchangizni qarshilashga bo'lgan foydali xonadonda ko'rib turganimizdan xonadoningizda mehmon bo'lganimiz va g'oyatda xursandmiz va undamiz albatta mana shunday foydali xonadonga qadam tashlashga qilishimizning eng asosiy sababchisi bo'lgan Qo'ysuntosh onamdan qo'lingizga Ismatul akam bilan ma'rifatga chorlab qoladi bitta gulduros Qo'ysuntoshona tavalluda yo'lladim bo'lay bo'lsa tug'ilgan kunlar, ajoyib bayramlar, bugungi shukrona kunlaringiz tabarruk 65 yoshlarini qarshi olibsiz bugun onajon aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz bugun sizga bir biridan mehribon farzandlaringiz nomlaridan bir biridan ajoyib sovg'a salomlar bilan tashrif buyurganmiz birinchi galda albatta toshkentdan Ortiqjon akamlar nomlaridan qolaversa shu yerdan Vohidjon akam, Zarifjon akamlar qizlaringiz Fatima Zuhra opamlar nomlaridan barcha kelinlar va nabiralar nomlaridan aynan siz uchun birinchi galda albatta chiroyli onajonlarimizga chiroyli guldastalar yarashadi bitta guldiroq asma sizlarga bir katta bo'lsin chiroyli bo'lib go'zal bo'laveringiz sizdan ko'zingizdan hech qachon tabassum bermasa ancha bo'ldiki o'g'il qizlaringiz murojaat qildilarki yaqinda oilamizning farishtasi sarishtasi bizlarni mehribonimiz ham jannat makonimiz biz uchun juda qadrlari baland bo'lgan biz uchun yagona inson biz uchun eng yoshlik navqiron umrlardan boshlab etgan biz uchun tunlarni bedor o'tkazgan onajonimizga mehribonimizga eng chiroyli sovg'alarni keltirasiz deganlar aynan sizlar uchun ajoyib bo'lgan esdalik portretlari albatta guldiras qasaklar asosida qabul qilib olasiz bugun bir-biridan ajoyib bo'lgan sovg'a salomlar boring bo'lsa albatta qolaversa Ismatulla akam nomidan tabriklayman albatta Ismatulla akam bilan birgalikda qo'shaqani birgalikda chiroyli umr zarolik qiling farzandlarga har doim birgalikda mashg'ul yuring duogo'y bo'lib yuringlar albatta hali bu hammasi emas aynan siz uchun Qo'ysuntoshona yana bir ajoyib sovg'amiz bor maxsus sovg'amiz bor desak bo'ladi nimagaki bir biridan mehmon farzandlaringiz siz uchun yana bir ajoyib sovg'a tayyorlab qo'yildiki onajonimizdan yo'qlarga tashrif buyursangiz onajonimizga qalbimizdagi yuragimizdagi to'qqizta izhorlarimizni ya'ni qalb nomalarimiz bor albatta shuni onajonimga o'qib bersangiz deb iltimos qilganlar agar mayli desangiz man o'qib beraman onajon barcha o'g'lingizu qizlaringiz nomlaridan aynan sizga atalgan nur ziyoga to'la
خوشانم، بخت اخبارگه یادر پیشانم، مهربانم مونیز پرمانم، بختم گیسیز کوب یشنگ آنم، هیچ کمسه دن قلمز من گینه، سیز بار کوکسی توغدر کمینه، هر سوزینگیز حکمت خزینه، بختم گیسیز کوب یشنگ آنم، ایمانم بود ازگو تلکچم دعا آلم کم بولمدم کم سیزده جاروخ دنیا لرم خم وقتم گیسیز کوب یشنگ آنم نرده بیلم قلبم خورنه یوو خردم یزم شورنه بیزم هر جاخ اویم دورنه وقتم گیسیز کوب یشنگ آنم دیمانش دیجا با غزت لنر مدت اوغل خوزلر نمردن قبول خواب آلسیز یعنی بود بار تمرلو تایونده قولگی اکولر اجایب بایننده یز با بایی برسه مدت خل مخم از این بس اینه سیز جون یعنی بود اجایب بگن کیفیت دکوتره دیگن ایمونیزیت دکوتره دیگن مخصوص سوغلر باید کن مدت گلدر از خاصگلر بلن قبول خواب آلسیز خم کنم از دیدید کنم داریم گشت کنم رحمت شکلی خوش بچه آنجا نیره بود بارنجا بگم بینامه تولیو تایوردنگیز
tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Bir taqdim hammasi bizni magiki tug'ilgan kunda ajoyib bo'lgan shirinliklar, yana ajoyib bo'lgan tortlar bo'lmasa, nimadir kamdash sababli siz uchun maxsus tortlarimiz albatta keling, men ustida turgan sharchiroqchilarga yoqib beraman. Endi shirinlar, shakarlar, gullar bilan birgalikda yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar bo'lib berasiz. Xudo xohlasa kelgusi yil mana shularningcha o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringiz amalga oshadiga umid etaman. Qolgan mehmonlar bilan birgalikda qo'llab-quvvatlab qarashib turamiz. Marhamat. Mikrofonni shaxsan sizga bersam. Chatga o'taylik. Onajonimizni xursand qilaylik. Onamizni kayfiyatlarini ko'taramiz deb bo'lgan bir-biridan mehribon o'g'il qizlaringizga o'ylaymanki, ikkovimiz yaxshi tanlar bo'lsa, mayli keling birinchi otamamizni eshitaylik. Chiroyli tanlar. Marhamat. Onajon, marhamat. Qanga qilsin? Yo'q. Farzandlarimiz hammasi xushlanib qo'l chaqarsin, baxtli taxtli bo'lsin. O'g'il qizlarimizga halovatini ko'rsin. Bu yil nasib bo'lsa, nevaralar o'qishga kiradiganlar bo'lib, ishlaydi deb Allohdan o'qib ketsin. Farzandlarimiz hamisha ishlarida omad bersin, tan jon sog' bo'lsin. Xo'jayinim ham boshimizga omon bo'lsin, sog'-salomat bo'lsin. Hamisha boshimizga soyabon bo'lsin. Farzandlarimiz hamisha sog'-salomat bo'lsin. Singillarim ham, yangalarim, ukalarim ham hammasi qo'shganimdan qo'shaqat, baxtli taxtli bo'lib yursin. Mana shunday tug'ilgan kunlarda hamisha yig'ilishib, suhbatlashib yuraylik. Rahmat. Rahmat, rahmat, sog'-salomat bo'ling. Albatta, endi shunday chiroyli bayram odamlarda, chiroyli tadbirlarda davom etaylik. Hammamiz davrlar to'ldirib raqsga tushaylik. Zero bayram, bayram deb bo'lsin. Marhamat, galdagi avval chiroyli qo'shiq shu bilan bir qatorda chiroyli raqslarga.
رحمت خوش داشتن اما ما تولد دیوگر تو ورگان کلار جهان پایان مدنی زبوانی بوسه باتید شده چرایلی پایان مال دادن مدن دوام میترم زود گیان دکی نو باد چرایلی فدا سیسی که دیرم از خواب زیاد خلاف تر مال بس استالی چرا سنار گذاشته مال بس خام استالی که خاله دو خاله گذاشت تا نصر و نخبر گیم خورلا پای بس شبلا مخ خطر ده آن جون لند ما خیلی دوچن جیو بگن جون نیت از دکی چرایلی خوش لند و گیان دکی واخ مال بس با چیو گیم مخ مال گیم بات کنیم گس آخش ویدیس خیلی لطف دیم رحمت باتیگر